Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va Nyu-Yorkka xush kelibsizlar. Bugun 31-dekabr, soat roparasida 12 kechasi, bu degani yangi 2022-yil kirib keldi. Hurmatli do'stlar, barchangizga ushbu yangi yilda sog'lik, salomatlik, omad, oilaviy hamohanglik, muvaffaqiyat va o'z ustingizda ishlab ko'proq kitob o'qishingizda tilakdoshman. Aytgancha, kitoblar bo'yicha amerikalik yozuvchi Ray Bradbury shunday degandi. Jinoyat bu kitoblarni yondiravorish emas. Jinoyat bu kitoblarni o'qimaslik. Hurmatli do'stlar, yangi yilda ko'proq kitob o'qiyotgan paytingizda ushbu kitoblarni ro'yxatiga men yozgan Yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta uchrashuv kitobini ham o'qiysizlar degan umiddaman. Aytgancha, ushbu kitobni prezentatsiyasiga sizlarni mart oyida Toshkent shahri va Nyu-York shahrida kutib qolaman. Hurmatli do'stlar, barchangizga yana bir bor yangi yil muborak bo'lsin va kitobimni prezentatsiyasida va Mr. Otabek TV kanalida Toshkent shahrida va Nyu-Yorkda ko'rishguncha.